Jamiyatda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, fuqarolarning hayoti, sog'ligi, sha'ni va qadr-qimmatini hurmat qilish har bir shaxsning burchidir. Hech kim jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimasdan, zo'ravonlik yo'li bilan o'z ustunligini namoyon etishga haqli emas. Shu bois ichki ishlar organlari tomonidan qonunbuzarliklarga qarshi kurashish, jamoat tartibini saqlash hamda huquqbuzarliklarning oldini olish yuzasidan tizimli va qat'iy choralar ko'rilmoqda. Shu kabi tadbirlardan biri Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati, tuman ichki ishlar boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazildi. Aniqlanishicha, Sharof Rashidov tumani Olmachi mahallasida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan Tayson laqabi bilan tanilgan shaxs 1990 va 1988-yillarda tug'ilgan mahalladoshlari bilan bir guruhga birlashib, doimiy ravishda fuqarolarga nisbatan turli ko'rinishdagi zo'ravonlik harakatlarini sodir etib kelgan. Ular fuqarolarni o'ldirib ketish bilan qo'rqitib, jamiyatda qo'rquv va beqarorlik muhitini yuzaga keltirgan. Olib borilgan tadbirlar davomida mazkur guruh a'zolari jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan, jamoat joyi hisoblangan mahalla hududidagi oziq-ovqat do'koni oldida fuqarolarning tinchini buzgan. Jumladan 1993-yilda tug'ilgan mahalladoshini qo'l va oyoqlari bilan urib tepishgan. Shuningdek, uning bosh qismiga singan shisha bo'lagi bilan zarba berilgan. Janjalni ajratmoqchi bo'lgan boshqa fuqarolarga ham hech bir sababsiz tan jarohatlari yetkazilib, ularga faol qarshilik ko'rsatilgan. Oqibatda jabrlanuvchi bosh miya chayqalishi, o'ng peshona suyagi sinishi, burun sohasi lat yeyishi tashxisi bilan Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filialiga yotqizilgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilarga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. E'tiborli jihati afsus bilan aytish mumkinki, guruh boshlig'i muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97, 105, 112, 166 va 169-moddalari bilan sudlangan bo'lib, avvalgi jazolardan tegishli xulosa chiqarmagan. Tutu laqabli 1990-yilda tug'ilgan shaxsdan muqaddam 166 va 169-moddalar bilan sudlangani ma'lum bo'ldi. Shu o'rinda ta'kidlash joiz, jamiyatda yurish-turish qoidalarini mensimaslik, o'zgalarga jismoniy yoki ma'naviy zarar yetkazish mutlaqo mumkin emas. Qonun ustuvor bo'lgan jamiyatda har qanday zo'ravonlikka nisbatan qat'iy huquqiy baho beriladi albatta.